Ma'lum bo'lishicha, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi sababli xalqarada paydo bo'lgan kuchli besimlarning Germaniya avtomobil shirkati Volkswagenga ta'sir qilishga boshlaganligi isbotlanmoqda. Lekin dunyoviy avtomobil ishlab chiqarish sohasidagi eng chong shirkatlarning biri bo'lgan Volkswagen shirkatining raisi Ralf Brandstätter Berlin shahrida o'tkazilgan bir qatimliq muhokama yig'inida biz siyosiy omillar tufaylidan Xitoy bozoridagi o'rnimizni yo'qotib qo'ysak bo'lmaydi deb taklif bergan. Bundan ilgari ular mazkur shirkatning Uyg'ur diyorida zavod qurganligini oqlab, o'zlarining zavodda hech qanday majburiy emgak mahsulotining mavjud emasligini ta'kidlagan. Ma'lum bo'lishicha, markazi Istanbulda bo'lgan Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi hay'ati Malayziya parlamentida Uyg'ur do'stlik guruhining qurilishi uchun qilingan ilgirki xizmatlarini texnik kuchaytirish maqsadida Malayziya parlamentidagi har qaysi partiyalar bilan ko'rishgan. Shuning bilan birga Dunyo Uyg'ur qurultiyi ijroiya komitetining raisi Umar Qanot boshchiligidagi bir hay'atmo Malayziya parlamentida uchrashuvlarda bo'lgan. Yaponiya hukumati Xitoyning Hind Tinch okean rayonidagi ta'sirini tamponlashtirish ustida izlanib, Yevropa va Tinch okeandagi davlatlar, shundaqla Amerika bilan bo'lgan hamkorlikni kuchaytirish uchun bir qator harakatlarni olib bormoqda. Nikkei Osiyo taratqusining xabariga qaraganda, Tokio hukumati Yaponiyaning 2022-yili Avstraliya va bu yil Angliya bilan imzolagan mudofaa ziyorat kelishimiga qo'shilgan. Davlat mudofaa ministri Hamada Yasukazu mundaq dedi: Bu kelishimlar Yaponiya o'zini qo'g'dash qism bilan aloqador davlatlar armiyasi o'rtasidagi birlashma manevrini osonlashtirdi. Amerika davlat ishlari kotibi Antony Blinken, Rossiya tashqi ishlar ministri Lavrov bilan Hindistonning poytaxti Yangi Dehlida o'tkazilgan 20 davlat guruhi boshliqlar yig'inida uchrashishi Washingtonda talash-tortish qo'zg'adi. Amerika tashqi ishlar ministrligining bayonotchisi Ned Price, Blinkenning Yangi Dehlida Rossiya tashqi ishlar ministri Sergey Lavrov bilan ko'rishishining faqat qisqa uchrashish ekanligini, ammo Rossiyaning bu yig'inni ko'ptirmoqchi bo'layotganligini o'tirg'a qo'ydi. Amerika parlamentining yuqori kengash palatasi Amerika davlatlik istixborot bosh idorasidan Xitoy virusining kelib chiqishi to'g'risidagi axborot uchurlarini omma bilan o'rtoqlashishni talab qiladigan qonun loyihasini ma'qulladi. Cumhuriyetçiler Partisining kengash palata a'zosi Josh Hawley va Mike Brown o'tirg'a qo'ygan bu qonun loyihasi birdek ma'qullandi. COVID-19 virusining Wuhan virus tadqiqot o'rnidan kelib chiqqan bo'lishi mumkin deb qarashning asosi borligi o'tirg'a qo'yilgan bu qonun loyihasida istixborot idorasi virusning kelib chiqishi to'g'risidagi uchurlarni omma bilan o'rtoqlashishga chaqirdi.